Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Sog' salomat, iftorliklar qilib oldinglarmi? Allohga behisoblar shukr, mana sexga ham keldi, mana darvozalarimiz. O'sha trenddagi bo'lgan darvozalar mana chiroyli holatda kraskalardan chiqdi. Listlari ikkili list, shumkalik, darvozamiz 3 qavatli. Kraskalari ideal holatda. Ruchkalari mana inshaalloh Xudo xolasa bir hayitda o'tkazib sirobga qilamiz. Mana afsona darvozamizda kraska jarayoni shpaglatlarni qilib chiroyli holatda ishlar avjida, Xudo xolasa. Tun bo'lishiga qaramasdan zakaz ishlarimizni olib, mana reshotkalar balkonga. Reshotkalar avjida. Bormayapsiz aka? Charchamayapsizmi? Iftorliklarni qilib oldingizmi? Mana Samarqand bozorining ramkalari. Qaytarmaslik kerak klientdan. Albatta. Va'da qilingan kunga tezda, sifatli, aniq.